Gap yo'q. Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar, yaqinlar. Bugun sizlar bilan har doimgidek mana Oybek ustam bilan. Assalomu alaykum. Oybek aka, qalaysiz, charchamayapsizmi? Hurmatli akalar, qaranglar, mana Oybek akam bilan rosa darvozalarni qo'yyapmiz. Xalq uchun aksiyani har doimgidek davom etyapmiz. 550 ming so'mdan eng arzon, do'stlar, metr kvadrati darvozamiz narxi 550 ming so'm, u yog'i ketaveradi. Qavatiga qarab, shumkasiga qarab narx-navo, do'stlar, tepaga qarab ketaveradi. O'tgan safar ham bir chiroyli video qilgandik. Bugun sizlar uchun, do'stlar, yana bir narx-navoda arzon qilib beryapmiz xalq uchun. Birinchi qo'l bo'lsin, ustani o'zidan bo'lsin, sexiga borib ish qilayotgan joyidan ko'rib olaman yoki ishonchli joydan olaman Ali yuz deganlarga marhamat, mana do'stlar, Oybek akam bo'lsin. Oybek aka, nima gaplar? Assalomu alaykum, Ali o'z obunachilari. Xudo xohlasa, bugun manfaatli video qilamiz. Kuzatib tursani videoni oxirigacha chiroyli darvozalarni chiroyli narxda обзор qilib beramiz. Endi xudo xohlasa, обзор boshladi u ham. Gap yo'q. Akalar, o'zim kamera ortiga o'taman. Akamni telefon raqamlari pastda, Telegram'i ham bor, WhatsApp'i ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar. 12 ta viloyat bo'ladi, do'stlar. Vodiy, Voha, Toshkent, hamma yoqqa, do'stlar, доставка, установка si bor. To'g'rimi, usta? Tojikiston, Qirg'iziston hamda Ha, qo'shni davlatlarga ham bor. Kelishaveramiz, xudo xohlasa, aloqa chiqsa bo'laveradi. Gap Qirg'iziston, yo'q. Qozog'istonlarga ham hozirda chiqazib turibmiz. Do'stlar, kamera ortiga o'zim o'tyapman. Eng arzoni 550 ming so'mdan qo'yib beryapmiz narx-navosini. Hozir mana shu yerda tayyorlardan ko'rsatamiz. Boshiga, usta. Bo'ldi, bo'lmasa boshladi. Shunisidan boshlaymiz. Bunimiz hozirda yangilik bo'ladi. Xo'p, buni iPhone poson deyilardi. Biz yangilik qilib, Dubay bilan kollaboratsiya qilib, ikkalasini birlashtirib, yangilik qilganmiz. Bu bozor ishimiz bo'ladi. Ko'rishi ham mumkin. Tegi швеллер da ikki yo'ni hop profilda bo'ladi. Profil ham mustahkamidan, yaxshisidan. Hop, oltiga turib profillar hamda 1-2 лист da bo'ladi bunisi. Bemalol aloqa chiqsa bo'ladi. Bir o'zingiz ko'rsatib qo'ysangiz ham darvozamiz ham chiroyli, нержавейка li variantda. Gap yo'q. Mana. Xudo xohlasa, sifati yaxshi, qo'ldan kelgancha sabablarni qilib, yaxshisidan qilib beramiz. Bemalol aloqa chiqsa bo'ladi. Narxlari ham qimmat emas. Nechi лист i? 1-2 лист da bo'ladi Bir bu. ikkili, bir qavat ha bu. Bir qavat, bu печать штамповный darvozalarimizdan bo'ladi. Narxini qancha qilib beramiz buni? Bu narxini 600 ming so'mdan vodiy bo'ylab bemalol aloqa chiqadi. Do'stlar, mana 600 ming so'mdan, hurmatli akalar, qayerda ko'rgansizlar bunaqa arzon narx navoda? Bir ikkili 600 ming so'm, akalar, bir qavatlar olamiz. Gap yo'q. Aksiya bu ham, ha? Bu ham aksiyada bo'ladi. Aksiyada. Размер lari tushib qolsa, размер ni ham aytib o'tib ketamiz. Hop, ini 3,5 bo'ladi. Bo'yi 3,20. Bemalol aloqa chiqsa bo'ladi. Gap 3,5, 3,20. Shunaqa. Keyingisi. Bunisi endi Dubay fason bo'ladi. Hozirgi kunda hammaga yoqib kelayotgan, O'zbekiston xalqiga tavsiya berayotgan variantlarimizdan. Нержавейка li varianti bo'ladi hamda ikkita rangga kollaboratsiya qilib ishlatilgan. Xudo xohlasa, bu ham chiroyli bo'ladi. Tepasi lazerli emas, yopiq varianti bunisi. Dubay fason. Mana akalar. Qo'ysangiz ham bo'ladi. Nechilik buni лист i? Buni лист i hozirgi kunda 1-2, 1-3 ga ham qilib berayotganmiz. Заказной variantlarimizni 1-3 лист da qilib beramiz. Gap yo'q. Замок lari ham mana, Замок lari akalar, ham o'ziga baquvvatdan ekan, ha? Shunaqa. Baquvvat замок lardan qo'yilgan. Ha, bag'larga ham нержавейка ishlatganmiz. O'ziga ko'rk berib turadi, chiroyli. Nechiga nechi bu? Hop, buni размер ini aytib o'tadigan bo'lsa, eniga 3.40 bo'ladi, bo'yiga 3.60. Oldingi videoda ham aytib o'tganda, hali ham turibdi. Gap yo'q. Bundan ko'p заказ larni oldi. Xudo xohlasa, размер larga tushmasa, размер ga yasab beramiz. Endi размер tushib qolsa, avvalo olib borib qo'yib beramiz deyapsiz, to'g'rimi? Qo'yib beramiz, xudo Ha, xohlasa. mana shu kelishilgan summani ichida bo'ladimi? Hamma установка, доставка lari? Hop, hozir kvadratni buni 600 ming so'mdan, buni 650 ming so'mdan masalan. Hop. Hop, shu narx ichida установка, доставка hamma narsasi ichida bo'ladi. 12 ta viloyatga. 12 ta viloyatga Yashang. 650 mingdan. 650 ming so'mni ichida, do'stlar, установка, доставка hamma yo'q ichida bo'lyapti. Uylarga borgandan keyin обед ga pul ber, yo'l kiraga pul ber degan narsa bo'lmaydi, to'g'rimi? Shu narx ichida hammasi. Gap Bitta yo'q. kerakli bo'ladigan narsa odam to'p turishsa, xudo xohlasa, ko'tarishgani, hamma qo'shib qo'ygani bizga odam kerak xolos, boshqa hech nima kerak emas. Gap yo'q. Qarang mana. Ha, Oybek aka, mana vodiydanmi, vohadanmi, Toshkentdanmi yurtdoshlar chiqdi mana Ali Uz kanalidan. Hop. Oldindan залог bormi, yo'qmi? Hop, заказ ga bo'ladigan bo'lsa, заказ olamiz. Ya'ni uchdan biri yo bo'lmasa darvozani narxiga qarab yarmini shunaqa o'layotganmiz hozirgi kunda. Hop, kelishilgan holatda tag'in kelishib olamiz, xudo xohlasa. Qolgan summasi uyiga borgandan keyin to'lov qilinadi, ha? Tayyor darvozani установка ga olib boramiz. O'shanda darvozamizni ko'rib, tekshirib olib, ag'ini beraverishadi, xudo xohlasa. Kartangizni Click orqali yoki bankdan to'lov qilib berishsa ham bo'ladi, to'g'rimi? Bo'laveradi. Gap yo'q. Qancha qilib Hamma berasiz? yerda. 650 ming, a? Buni bir kvadratini 650 ming so'mdan qilib beraman. Размер i eni hop 3.40 bo'ladi, bo'yi 3.60. Hop, kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverishadi. Endi buni заказной ishni ham aytib o'tadigan bo'lsam, ko'p klientlarimiz so'rashadi. O'zi buni tagi швеллер da yo'ni profilda bo'ladigan bo'lsa, hop, buni заказной ishi ikki yo'ni ham, tagi ham швеллер da bo'ladi. Ana. 1 u 3 лист da bo'ladi, baquvvatidan bo'ladi. Keyin mana нержавейка larni ham biz 0.8 dan ishlatamiz. Unaqaligi vanna berib yuboradigan bundoq yaqindan qaraganingizda. Ag'i kirib ketgan, bag'i chiqib ketgan bo'lmaydi. Akalar, sifatga qarab qo'yasizlar. Sifat To'g'ri. bor, arzon bo'lishiga qaramasdan Sifat bor. Sifat bor. Mana ko'rib boryapman. Mana yaqinda ham Andijon baliqchilarga заказ lar qo'yib berdingiz, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Mana Instagramda o'zi ham videolarini qo'yib boradi. Ko'rib ancha xursand bo'laman, do'stlar. Mana shunaqa sifatli, arzon, narx-navo darvozalar bor joylar ham borda. Mana ulardan bittasi mana Oybek akam bo'ladi. Gap yo'q. Keyingisi. Hop, keyingisi bu bo'ladi. Mana bundan ko'rsataveradi. Лист li darvozamiz. Hop, taroq fason bo'lardi. Ya'ni manaqa taroqli varianti bo'lardi buni. Hop. O'zi buni yangilik qilib нержавейка li variantini ishlab chiqasiz bu. Скромный bo'libdi bu ham, a? Bu ham скромный, o'ziga yarashadigan variant bo'ldi. Endi qalinroq bu, a? Bu qalinroq, 1.8 лист da 2 qavat bo'ladi. Bir qavatli variantlari ham bor. Шумка li varianti bu hozirgi kundagi. Nima deydi, talabchan bo'lib turgan, O'zbekistonga yoqib kelayotgan скромный variantdagi darvozamiz shu bo'lib turibdi hozirgi kunda. Ikki yo'natagi швеллер bu darvozamizni 1.8 лист dan 2 qavat bo'ladi. Ko'rib turishingiz mumkin. U замок lari ham зубья замок. Mana. Darvozamiz Original o'ziga ko'rk super berib turgan- замок lardan ekanda, a? Shunaqa ko'rk berib turgan нержавейка lar. O'z darvozalarimiz ozgina changib ketgan, ahamiyat bermaysizlar. Xudo xohlasa, bitta yuvarilsa bu darvozalarni o'ta chiroyli bo'ladi. Bitta artilsa yana ham ochilib ketadi bu darvozalar, a? Xuddi shunaqa. Tayyor. Bu ham sotuvda. Bu ham sotuvda bor. Xudo xohlasa, Tepalari bemalol ham aloqa mana. chiqsa bo'ladi. Lazerlarda Lazer. kesilgan, yopiq, yopiq ekan orqasi. Bunisi yopiq, xohlovchilar uchun ochiq ham qilib beraveramiz. Mana akalar, sifat. Baquvvatidan. Hop, buni ham заказной ishlari bor, ya'ni ikki qavatli лист, ikkili лист dagilar variantlari bor. Xuddi shunaqalardan qilib bering deydigan klientlar uchun. Hop, bunaqalari ikki qavatlilari 1 400 ming so'mgacha bo'ladi. O'zi buni 1 250 ming so'mdan aksiya qo'yib yuborganmiz. Mana 100 dollar ekanda, a? Xuddi shunaqa. Avvaliga 100 dollar. Bir kvadrat, ikki qavatligini, bir qavatligini 1 150 ming so'mdan qilib beramiz. Gap yo'q. Davom etamiz, a? Aloqa chiqaverishadi. Eli o'zidanman deyishsa, xudo xohlasa shu narx. Ye, gap yo'q akalar. Xo'p, davom etyapmiz. Bu ham Dubai fason bo'ladi. Bunisi tepasi лазерный varianti hamda однотонный rangdagisi bo'ladi. Endi xohlovchilar uchun скромный, bir xil rangda bo'lsin degan insonlar uchun shuni tavsiya beramiz. Mana Darvozaning o'zini ham ko'rsatib qo'ysangiz. Dubai fason нержавейка lari ham qora ekan, a buni? Ha, bular ham qora нержавейка da o'sha Chiroyli aytib o'tganimdek 0.8 bo'ladi, eng qalini, bundan qalini bo'lmaydi. Gap yo'q, akalar. Mana. Ko'rlarchi. Bu yoq ruchkalari ham anchagina profillardan. Mana ham baquvvatdan qo'yganmiz. Buni лист i 1.3 bo'ladi. Tegi швеллер larda yoni profilda bo'ladi. Nechiga nechi bu? Hop, buni размер i ini 3.5 bo'ladi, bu ham 3.5. Bu ham tayyor xolasi, Bu uyga ham tushib tayyor qolsa. Размер ga tushib qolsa qo'yib beraveramiz. Tushmay qolsa размер ga yasab beraveramiz. Gap yo'q. Nechi pul qilib beramiz endi размер ini? Xo'p, xuddi mana shu turishinimi? Aha. Yo'q, заказ ga qanchadan qilib beramiz? Заказ ga 750 ming so'mlik ishlarimiz bor. Ya'ni ikki yo'ni tegi швеллер da bo'ladi. 1.3 лист da, bu ham o'zi 1.3 baquvvatidan bo'ladi. Xo'p, shu klientlarimizga ham o'sha eng qalini 1.3 ni tavsiya beramiz. Nimaga deyishsa, лист qalin bo'lsa, hop, краска ham yaxshi tushadi, hamma tomonlama yaxshi. Endi qulayliklar o'shanga yarasha bo'ladi. Ya'ni aytadi-ku, hamma narsa o'zini puliga yarasha bo'ladi. Hozir mana ko'proq endi to'q цвет lar ko'rsatyapsiz-da. Hop. To'q цвет lar xohlaganlarga bir ochiqroq цвет laridan ham bor, oqmi, qizilmi, бордовый mi, молочный mi? Bor. Narx-navosi o'zgarmaydimi? Yo'q, aynan xuddi shu darvozadan bo'lsa narxi o'zgarmaydi. Agar boshqacha variantlar bo'lsa o'zgarishi mumkin. Gap yo'q. Endi bizga aloqa chiqsa katalogi bor. Qanaqa rang deysiz, xuddi shunaqasidan tashlab beramiz. Ko'ngildagidakka yoqadiganini xudo xohlasa topib beramiz. Gap yo'q, akalar. Bemalol aloqa chiqsa bo'ladi. Hop, davom etyapmiz. Xo'p, bu darvozamiz ham hozirgi kunda O'zbekiston xalqiga birdan yoqib ketgan darvozamiz bo'ladi. Eng asosiy o'zi sotuvda eng haligi lider bo'lib turgani bo'ladi. Bir bunga ham bir o'zingiz bir обзор ni qilib bering, keyin tushuntirib o'taman. Do'stlar, mana bir ko'ringlarda, haqiqatdan ham bu chiroyli fason ekan, anchagina скромный. Ammo rangi ham молочный mi? Endi oq bu, ha? Ha, молочный bo'ladi. Краска si ham o'shanga yarasha yaxshisidan sepiladi. Oq bo'lgani uchun boshqa darvozalarga qaraganda ham Ярославский, ya'ni российский краска sepiladi bu darvozamizga. Gap yo'q. Mana. Sifati yaxshisidan bo'ladi. Yaqindan ko'rsatyapman, akalar, bitta ko'ringlar. Hurmatli obunachilar, anchagina xushbichim ekan bu ham. Xo'p. Xo'p, endi darvozamiz materialiga to'xtalib o'tsa, buni hozirgi kunda eng qalin materialda qilib berganmiz. Почти hamma klientlarimizga ikki yo'ni tegi швеллер da o'nli швеллер bo'ladi. 1.3 лист da. Xo'p, shunaqa zamonlarda bo'libdi, o'ziga mo'sidan. Xo'p, manaqa tumbalari ham qalindan bo'ladi mana. Ovozi ham chiqmaydi. Xo'p, Ярославский, российский краска larda bo'lgan. Xo'p, hozirgi kunda buni 1 metr kvadratda 750 ming so'mdan 800 ming so'mgacha bo'ladi. Лист i nechi dedingiz buni лист ini? 1.3 bo'ladi. 1.3. Boshqa darvozalarga qaraganda краска si. Yaxshisidan bo'ladi. Yaxshisi qalin sepilgan ekan bu, ha? Qalin sepilgan ham bo'ladi, keyin российский bo'ladi. Gap yo'q. Akalar, mana aloqa chiqaverasan. Qancha qilib beryapmiz buni oqni? 750 ming so'mdan 800 ming so'mgacha. Kelishilgan 750 holat. mingdan qilib beryapmiz, to'g'rimi? Shunaqa. Gap yo'q. Размер ini qaytarib qo'ying bitta. Hop, buni размер i 3,5 ga 3,5 bo'ladi. Gap yo'q, do'stlar, mana uylarga Sotuvdagi chiqib qolsa, aloqa chiqib ko'rasizlar 3,5 ga 3,5. Mana akalar, va nihoyat ikki qavatli shumkali variantlarimizga ham navbat keldi. Ko'pchilik so'raydi bu darvozamizni, bu taroq fason bo'ladi. Bundan oldin нержавейка li variantini обзор qiluvdi. Ko'rgan klientlarimiz uchun bu taroqli varianti bo'ladi. Hozirgi kunda trendda bo'lib ketgan darvozalarimiz. Gap Bundan oldin so'qqali varianti bo'lganda, Taroq endi fasoni buni nomi, ha? Buni nomi taroq fason bo'ladi. Qaranglar, chiroylida, скромный da qaranglar. Ikki qavat shumkasi ham bor, a? Shumkasi ham bor. Mana akalar, Hatto urib Urib-urib tashlayverasizlar, ovozi yo'q. Ovozi ham chiqmaydi. Aha. Зубер zamonada. Hop, bu ham sifat qadrlovchi klientlarimiz uchun ikki yoni швеллер da, tegi швеллер da заказной ishlarimizdan bo'ladi bu. Ya'ni заказной ish deganda ikkili лист ishlaydi, 1.8 emas. Hop, ikki yoni tegi швеллер da bo'ladi. Yaxshi zamonada, yaxshi краска da, orqasi ham центр zamonada bo'ladi. Ya'ni шпингель bo'lmaydi bunaqa. Bitta центр zamonda bundoq qilib ochasiz, bundoq yopasiz. Yosh bola ham ochib yopaveradi hamda hop, buni shandarlari ham oddiy shandar bo'lmaydi. Beshta shandar qo'ygandan ko'ra biz bu darvozalar uchun hop, ikkita shandar qo'yamiz, ya'ni подчиненный shandar qo'yamiz. Shu sababdan ochilib yopilishi yengil bo'ladi. Instagram kanalingizga ham qo'yganda bitta mana shunaqa darvozadan. Ha, yo'q. Yosh bola ochib yopgan. Ha, Ko'rgan bo'lsangiz, qo'ygandik, xuddi to'g'ri. shunaqa bo'ladi bu ham. Gap yo'q. Do'stlar, mana ko'rlarchi, mana aytyapman, akam O'zbekiston bo'ylab qo'yib beryapti. Mana yaqinda Andijonga ham qo'yib berdi yurtdoshimizga. Duolarni berib, ha? Xudo xohlasa, Duolarni duo berib, qildilar. xizmatini qilib berdi. Unaqa Mana. klientlar ko'pini duo qilib yurishadi. Hop, tepasidagi lazerni ham ko'rsatib qo'ysangiz, bunisi boshqacha bo'ladi. Необычный sidan qilganmiz. Hop, boshqachasidan xohlovchi klientlar uchun endi kimga qanaqa tanlovga qarab qilib beraveramiz. Gap yo'q. Nechiga nechi edi bu tayyor? Tayyor размер da, hop, ina 380 bo'ladi. Bu 370. Tushib qolsa qo'yib beraveramiz, tushmay qolsa yozib ham beraveramiz. Narxi. Narxi, hop, Arzonroq qilib bering endi, qani? Asli Заказ ga. Sizga birinchi aytib o'tganimdek 1 million 400 minglik ish bu. Eli uzdanman degan bitta klient uchun 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'mdan. Bitta klient uchun xuddi shu Ketdi. Materialda автомобильный краска bo'ladi. Ulgib qolganga bittasiga 1 million 300 mingdan. 1 million 300 ming so'm. Qolganlarga 1 million 400 mingdan. Qolganlarga 1 million 400 mingdan. Ulgurib bo'lishsa, hop, 1 million 300 mingdan. Buni 1 million 250 mingdan ham chiqarsa bo'ladi, ammo bu ozgina qalinroq hamda заказной varianti. Ha, ha, Endi aytasiz-ku, hamma narxi o'zini nasli nima deydi, hamma narsa o'zini narxiga yarasha. Hop, sifat qadrlovchi klientlar uchun shuni tavsiya beramiz. O'tgan safar ham aytgandingiz, cho'ntagidagi pulga qarab qilib beramiz xohlagan fasonni, faqat qalinligi sal pastroq bo'ladi, ya'ni to'g'ri, yupqaroq bo'ladi. Shunaqa. Tushunarli. Davom etamizmi? Davom etamiz. Bir chiroyli istar ekan, ha, Oybek aka. Bunisi yangilik bo'ladi. Yangilik. Yangilik xohlagan klientlarimiz uchun bemalol aloqa chiqsa bo'ladi. Hop, bu 3D fason bo'ladi, ikki qavatli. Ko'rishingiz mumkin buni dilalariga. Chiroyli Yaqindan ekan. ko'rsatsangiz. Yaqin olib ko'rsatib qo'ying mana akalar. Buni 2 ga 1, 1,5 ga 1,5 profillarda сварка qilinmaydi. Buni Ustanoda aynan shu darvoza uchun egdirib chiqiladi shunaqa qilib. Nimaga bunaqa qilinadi? Sabab, bitta sabab bor. Hop, шпаклёвка kam ishlasa, klientlarimizga ertaga zang o'qimasa, bizga buni orqasida заказ kelsa, xursand bo'lamiz. Shu sababdan stanokda именно shu darvoza uchun egdirib chiqilgan. Gap yo'q. Zo'r. Ko'rishingiz mumkin, Mana pastda ham akalar. suv ushlamaydi. Nima o'zi bu fason nomi? 3D bo'ladi bu fason nomi. Umuman suv turmaydigan darvozada. Xuddi shunaqa. Yomg'ir urib yog'sa ham bo'lar ekan bunga, qor urib yog'sa ham umuman o'zida suv olib qolmaydigan akalar. Mana 3D fason. Xuddi shunaqa. Tepasini ham chiroyli kesibdilar lazerda. Lazer ham high-tech bo'ladi. O'ziga mos. Hop, bu darvozaga yomg'ir tushgandan keyin ham, suv tushgandan keyin ham o'zi ham ko'rishingiz mumkin. Silliq bir qator bitta devolatida atib qo'yishsa, darvoza xuddi shunaqa chiroyli bo'lib turaveradi. Gap yo'q. Yuz zo'r. Mana ruchkalariga ham lekin gap yo'q. Mana bu tomonda do'stlar, нержавейка mi endi bu? Bu ham chiroy ochyapti, qarang. Endi bir yangilik qildi. Hamma temirdan qilaveradi. Biz нержавейка dan qilaylik xuddi. Gap yo'q. Нержавейка ko'rishingiz mumkin. Ikki qavatmi hozir bu? Bu darvozamiz ikki qavat, Shumkasi ham bormi? shumkasi ham bor. Gap yo'q akalar mana. Nima ovoz yo'q. Замок lar original. Зубер замок. Зубер замок do'stlar, 3D fason. Mana qaranglar, chiroyliligini. O'zimga ham yoqdi, ancha скромный fason ekan. Nechi pul qilib beramiz endi Bu buni usta? darvozamiz. Hop, bu darvozamiz hozirgi kunda 1 million 500 ming so'm bo'libdi, 1 kvadrat metr. Hop. Sizda aloqa chiqsa 1 million 300 mingdan 1 million 600 ming so'mgacha. Aloqa chiqsin, chiroyli narxlarda ishlarni bitirib 1 300 000 so'mdan qilib beramiz. Kimga yoqqan bo'lsa, aloqa chiqsa bo'ladi. Agar yoqmagan bo'lsa, yo qanaqadir darvoza kerak bo'lsa, yo bo'lmasa qanaqadir darvoza yoqib turib, kimdirga qildirolmay yurgan bo'lsangiz, bemalol o'zimizga aloqa chiqsangiz bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab, ya'ni СНГ bo'ylab ham ishingizni bitirib beraveramiz. Gap Rasm yo'q. bo'lsa, videosi bo'lsa, yasab beraveramiz любой. Ana do'stlar. Eshityapsizlar, 12 ta viloyatga, do'stlar, xizmat qilib beramiz. Mana shu telefoningizda qayerda ko'rib qoldingiz o'zingizga yoqqan darvozani? Mahallangizda ko'rib qoldingizmi yo bir qo'shni bir viloyatlarda ko'rib qoldingizmi, aka? Yo'q, internetda Bir ko'rib. Internetda ko'rib qolganmisiz? Farqi yo'q. Rasmini tashlang, mana Oybek akamga сразу o'ziga birga bir qilib yasab beradi akalar mana. Ha, usta? Hozirgi kunda 500 xil, 600 xil darvoza bo'lsa ham, hammasidan yasaganmiz. Hammasidan. Yasamay qolib ketganimiz qolmagan. Qolib ketgan bo'lsa ham, o'zimiz uchun bo'lsa ham bir marta yasab qo'yamiz. Ha, gap yo'q, joni Xudo sog' bo'lsin. xohlasa, любой ni yasayveramiz. Nechiga nechi endi, usta, bu tayyor? Bu darvozamiz hozir наличие da bor. Размер i 370 ini bo'ladi, bu ham 370. Aloqa chiqsa bo'ladi. Alohida kelib variant. Gap yo'q. Keyingisi. Keyingisi, hop, hammaga yoqib kelayotgan iPhone fason. Buni обзор qilmovdik oldingi videoda ham, adashmasam. Ko'rsatgani, yangilarga ham bir ko'rsatib qo'ying endi buni ham. Bo'ldi, bo'lmasa yangilarga ko'rsatib qo'yamiz. Tepasidagi ko'rishingiz mumkin. Lazeri ham yangichasidan bo'ladi. Hop, hozirgi kunda lazer ham aslida olganda bunaqasi bo'lmasdi. Biz именно klientlar uchun chiroyli chiqish uchun xuddi shunaqa qilib uydirib chiqdi. Ko'rishingiz mumkin. Bu darvozamiz ham нержавейка li variantda bo'ladi. Нержавейка lar ham o'sha aytib o'tganimdek 0.8 eng qalini bo'ladi. Ana, gap Xudo yo'q. xohlasa, sifat qadrlovchilar uchun buni ham заказной ishini klientlarga tavsiya beramiz. Ya'ni 750 ming so'm LUZ obunachilar uchun 12 ta viloyatga bepul доставка. Zo'r. 750 ming so'mdan qo'yib olamiz. 750 ming so'mdan o'sha eng full bo'ladi. Garantiya beradigan ishimiz bo'ladi. Ya'ni ikki yo'ni 10 швеллер da, 1 u 3 лист da, o'sha hamma tomonlama qalin, замок lari yaxshi замок, центр замок larda hamma qulayligi bor, hammaga tavsiya beradigan, Xudo xohlasa, xizmatini qilib beradigan variantini tavsiya beramiz sizlarga, obunachilarga. Gap yo'q, akalar. Bosaverasizlar. Keyingisi. Davom etyapmiz endi, usta. Endi bu ham kattaroq размер da, kattaroq размер xohlagan klientlarimiz uchun buni ham ko'rsatmasa bo'lmaydi. Hop, bu darvozamiz ham o'sha заказной ishlarimizdan bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Hop, брус da bo'ladi bu. Baquvvatidan. Xudo xohlasa, hamma klientlarimizga buni ham tavsiya beraveramiz. 12 ta viloyat bo'ylab bu ham доставка si bor, 1 u 3 лист da. Hop, biri bir eng параш лист imiz, biri bir ishlatamiz biz. Nimaga desangiz, biri bir ishlatishimiz bitta sababi, лист qalin bo'lsa, краска lar ancha xizmat qiladi. Shu sababdan лист ni qalin ishlatamiz. Gap yo'q. Hozir bu 1 u 1mi shunda? Yo'q, 1 3 bo'ladi bu. 1 u 3 lik. Eng параш i 1 1 ishlatamiz. Заказ beruvchi klientlar. Do'stlar, 1 u 3lisi. Endi sizlarga maslahat bermaymiz, hurmatli vatandoshlar, o'ta параш ga qo'ydirgandan ko'ra sal ustiga jiq puldan qochmasdan, Oybek aka. Xuddi haligi nima deydi? Darvozamiz 1 yil, masalan, kimdirdan 0.9 yo 0.8 olishlari mumkin. Uzog'i 1 yil xizmat qilib to'kilib tushgandan ko'ra 500 ming, 600 ming qimmatrog'iga qildirishsin, biri biridan, biri ikkilisidan qildirishsin. Darvoza yaxshi xizmat qilib beradi, краска lar ancha turib beradi, o'qib ketmaydi, shilinib tushmaydi. O'zi temirda bular, do'stlar. Xuddi shunaqa. Urib sindirib yubormasangiz, tosh bilan urib teshib yubormasangiz, o't qo'yib yubormasangiz ustiga, Xizmat unda qilaveradi. Benzin sepib, bular, do'stlar, butun umr xizmat qiladigan bir buyum. To'g'rimi? Shunaqa. Yaxshi qaralsa bo'ldi. Штамповка oladigan klientlarimiz uchun штамповка ni tavsiya beramiz. Biri biridan tepasini. Ana. Narxichi buni? Buni narxi O'zbekiston bo'ylab 650 ming so'mdan qo'yib beraman. Заказной 750 ming so'm. Do'stlar, mana 650 ming so'mdan bolashanyapti, 750 ming so'mgacha. Aloqa chiqaverasiz, lekin chiroyli ekan fason. Buni цвет i ham chiroyli ekan, a? Цвет i ham chiroyli. Цвет i Agar ham chiroyli ekan. xuddi shunaqa размер da kimdirga tushib qolsa, bemalol O'zbekiston bo'ylab qo'yib beraveramiz. Nechiga nechi? Buni размер i eniga 360 bo'ladi, bo'yiga ham 360. Aloqa chiqarishadi. Tushmay Gap. qolsa, заказ ga ham tayyorlab beraveramiz. Hop, 3 ga 3 mi, 280 ga 280 mi, 4 ga 4 mi, 5 ga 5 mi qilib beraveramiz. Farqi yo'q. Размер ni aytib ketyapsiz, tushib qolsa aloqa chiqaverasizlar, aka. Shunaqa. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Gap yo'q. Xo'p, qanaqa, necha qavatli, shumkasi bormi, yo'qmi? Xo'p, bo'lmasa eng yaxshisidan boshlayveramiz. Yaxshisi deganda endi qalini, mustahkam bo'ladi. Ha, ikki qavatli bo'ladi, шумка lari bo'ladi, izolyatsiya hamma narsasi qilingan bo'ladi. Нержавейка li variantida, ha, ko'rib turgan bo'lsangiz, high-tech fason bo'ladi darvozamiz. Ikki qavatli, ikkili лист da bo'ladi. Buni tagi швеллер bo'ladi, 12li, ikkita yoni брус bo'ladi. 12 ga 8. Швеллер dagi bu ham qalin bo'ladi. Hamma tomonlama sifati zo'r. Mana ruchkalar bo'ladi, o'ch yopishga qulay bo'lishi uchun. Ruchkalarni ham нержавейка si bor ekanda. Ha, endi bir chiroyli qilib Gap yo'q. qo'yilgan, buni ham o'ziga ko'rk berib turadi bu ham. Xo'p, nechi pul metr kvadrati bu? Xo'p, bu darvozamizni hozirgi kunda 1 metr kvadrati 1 million 300 ming so'mdan 1,5 million so'mgacha bo'lgan. O'zi xuddi shu darvozamiz 1 million 450 ming so'mdan chiqadi 1 kvadrati. 12 ta viloyat bo'ylab доставка miz bor. СНГ ga kelishaveramiz. Gap yo'q. Do'stlar, aloqaga chiqib olasizlar. Keyingisi. Xo'p, keyingisiga o'tsa, bu штамповка darvozamiz bo'ladi. Xo'p, bu ham нержавейка li variantda Dubay fason darvozamiz bo'ladi. Xo'p, bu darvozamizni bo'shidan narxini aytib o'tib ketaveraman. Yaxshi bo'lardi aka, xo'p. Xo'p, нержавейка li bo'lgani uchun eng arzon varianti 600 ming so'mdan boshlanadi. Ammo eng yaxshisini tavsiya beramiz biz klientlarimiz uchun. Aha, aha. Ikki yoni tegi швеллер da bo'lsa, biri 3 лист da bo'lsa, sifati yaxshi bo'lsa hamda краска si devo краска da bo'lsa, 750 ming so'mdan chiqgan 1 kvadrati. Gap yo'q. Agar нержавейка si yo'q bo'lsa-chi, nechi pul qilib beramiz buni? Нержавейка si yo'q bo'lsa, 50 ming so'm o'tib beramiz. Gap yo'q. Kvadrat. Do'stlar, kvadratga 50 ming so'mdan minus. Aloqaga chiqib olasizlar. Bu ham tayyor заказ, a? Tayyor размер. Ha, bu tayyor размер 2,5 ga 3 bo'libdi. Gap yo'q. Заказ ga ham yasab beraveramiz. Agar срочный roq bo'lsa ham kelishamiz. Xo'p. Xo'p, ko'p klientlarimiz so'rashadi, 750 minglik variantini maqtab berasiz, заказ ni ishlaysiz. Nimaga videoda ko'rsatmaysiz deyishadi. Bozorda raqobat degan narsa bo'ladi. Ya'ni bozorga qulayroq varianti, sifatli mahsulot olib chiqishga harakat qilamiz. Shu sababdan 750 minglik variantimiz bozorda ozgina ko'tarmagani uchun olib chiqmasdi u. Xo'p, ikkitasini olib chiqib qo'yganmiz, o'zi ikkitasini обзор qilamiz. Klientlarga shuni ham tavsiya beramiz. Biri 3 лист da, ikki yoni tegi швеллер da bo'ladi. Darvozani yaxshilab ko'rsatib qo'ysangiz ham, Gap yo'q. sifatlariga ham xudo xohlasa yaxshisidan javob beradigan variantni. Do'stlar, ko'ringlarchi. Garantiyali darvoza desa, shuni ko'rsatsangiz ham bo'laveradi. 750 ming so'mlik fasonimizni olmaydi buni. Buniki iPhone bo'ladi. iPhone Xo'p, fason. bundan oldin ko'rsatganimiz нержавейка li variant edi. Bu нержавейка siz скромный roq variant. Gap yo'q. Bu ham ancha chiroyli, xushbichim ekanda, ha? Xuddi shunaqasidan, baquvvatidan. O'sha aytib o'tganimdek yana bir marta aytib o'taman. 0.8 eng qalinini ishlatamiz нержавейка ni, vanna tushmasligi uchun. Gap yo'q. Aloqa chiqib olasizlar. Tayyor, a? Tayyor размер i bor. Nechiga nechi? Bo'lsa 3,5 ga 3,5 bo'ladi размер i. Tushib qoladigan klientlarimiz uchun xuddi shuni qo'yib beramiz. Agar qanaqadir joyi yoqmay qolgan bo'lsa ham, yo размер i sal kichikroq yo kattaroq bo'lsa ham, размер ga yasab ham beraveramiz. Gap yo'q. Keyingisi. Keyingisi mana bu bo'ladi. Xo'p, radiator fason. Hozirgi kunda trendga chiqqan fason. Xo'p, qovurg'ali bo'ladi. 1 3 лист bo'lishiga qaramasdan, qovurg'ali bo'lgani uchun bu darvozamiz 1.5 качество sini beraveradi. Ana. Xudo xohlasa Akalar. hozir Farg'ona, xo'p, Andijon, Toshkanlarga hozirgi kunda talabchan bo'lib ketgan variantimiz shu bo'ladi. Hammaga yoqib keladi, klientlarimizga ham tavsiya beramiz. 750 minglik ishimiz bu bo'ladi. Xo'p, 600 ming so'mdan 750 ming so'mgacha qilib beraman xudo. 550 ming so'mligi shu. 550 mingdan ana mayli. O'zi asli 600 ming so'mdan qilib bermoqchi edim. Sizni obunachilaringiz uchun 50 yuzdan ko'rdim, 650 ming degan ekansiz deyishsa, Xo'p, o'sha 550 ming degan ekansiz deyishsa, 550 ming so'mdan 750 ming so'mgacha bir kvadrat. Gap yo'q akalar, aloqaga chiqaverasizlar Materialiga bemalol. qarab narx o'zgaraveradi. Mana akalar, ruchkalari ham mana shunaqangi, mana original. Mana bu yoq tomon ruchkalari ham anchagina baquvvat qilib ishlatilgan. Tegi Xo'p, yoni швеллер bo'ladi. Hurmatli obunachilar, mana uzoqdan yaqindan qilib ko'rsatdim. Bemalol raqamlar pastda, a usta. Xuddi shunaqa. Agar yoqqan bo'lsa, bemalol aloqa chiqsa bo'ladi. Asosan biz qulay variantlarni обзор qildik. Bizda premium darvozalar ham bor, bemalol aloqa chiqsa bo'ladi. Лист li darvozalarimiz yo bo'lmasa premium darvozalar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqsani katalogini tashlab beramiz, videolari bor, videolarni tashlab beramiz. Yo'qsa narxini kelishsa, xudo xohlasa, chiroylab ishlarni bitkazib beramiz. Gap yo'q. Oybek kattakon rahmat ma'lumotlar uchun. Aka. Akalar, raqamlar pastda, aloqaga chiqaverasizlar. Akamni shaxsan o'zini ikkita nomerini qo'yib qo'yganman. Qanaqa savollar bo'lsa, mana videoda aytib o'tilmagan ma'lumotlar bo'lsa, telefon qilsanglar, yana ham to'liq ma'lumot beramiz. To'g'rimi? To'g'ri. Like bosib, do'stlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Ko'pchilar Bosinglar. поддержка qilib tursa, xudo xohlasa, xo'p, shu darvozalarni sizdan endi aloqa chiqib, xo'p, 10 ta chiqqan klientlar uchun aksiya qilib yuboramiz. Orqasidan 5 ta заказ olib kelib berishsa manga bittadan качеля bonus. Gap yo'q, bosinglar.